Assalomu alaykum azizlarim, Staten Island'dan. Mana boy mahallani ko'ryapsizlar. 312 zip kodda. Tepasining o'zi 2000 square foot ekan. Garajlari bor. Gap bo'lishi mumkin emas mana qaylar. What a feeling. Saytlarni ham ko'ryapsizlar, shohona qilingan. O'zimiz odamlarga juda ham yoqadi. Bu multi family uy. Ya'ni o yonidan ham ijaraga beradigan studiochasi bor. Mana shu yerda siz bemalol studioga berasiz. Studioni bugun ko'ra olmaymiz, lekin uy juda ham katta. Uyda egasi bitta xato qilib qo'ygan, ana shuni hisobiga biz sal arzonroq olishimiz mumkin. 2014-yil o'zi qurdirgan ekan bu uyni. Pod zakaz. Bu uyni tuzatadigan bitta joy bor, hozir sizga video davomida tushuntiramiz. Kirib kelishimiz bilan ko'ryapsizlar, mana bunaqa yonlariga qanaqa naqshlar qo'yilgan, shifti qanaqa baland ko'rinib turibdi. Mana bu yerda kichkina ofisli zal bo'lib qolgan. Nima uchun? Chunki ularga birinchi etajda bedroom kerak bo'lgan. Mana bu closet ham qo'yibdi. Men hozir sizlarga ko'rsataman. Bu yerda basement, keyin ko'ramiz sekin-sekin. Bu yerda mana vannasi bor, tualet, shower bilan birga. Yangi uy 14-yil qurilgan, new construction desa ham bo'ladi. Bularning xatosi, men bu Samarqandlar olish mumkinligini o'ylamaganda mana bu bedroom qo'ygan. Lekin buni orqasini mana devorni olsak, o'zi 400 dollarlik ish, katta zal bo'ladi qoladi. Atak uy perspektivni zo'r. Bitta shu devorni olish kerak bo'ldi. Shunda bu yoq mana family oila bilan o'tadigan family room bo'lyapti. Kaminlari bilan birga, mana fasadlari zo'r. Ko'ryapsizlar, tepalardagi shiftlarning fasadlari ham zo'r qilingan. Bu yerda breakfast area bo'lyapti. O'rtada mana orolcha bor, kvarts toshlar qo'yilgan, zo'r. Mana bu tomondan ko'ra juda ko'p kabinetlar bor. Mana bu tomon kabinet, bu tomon kabinet. Uy juda ham perspektivli. 1.250.000 so'm ekan. Tushirsa bo'ladi lekin narxini. Uyda o'zi, lokeyshni, maktablari juda ham zo'r. Backyardi ham katta. Multi family uy. Mana ko'ryapsizlar. Огородning razmeri ham kattagina. Bu yoqdan ham kirdi chiqdi qilsa bo'ladi. Bu tomonda mana boyagi studioga kirish mumkin. Bu qonuniy ikkita xo'jalik turishi mumkin bo'lgan uy. Pastini bemalol rentga berishingiz mumkin. Pastda ham bitta divideniyali ish joyi bor, shularga tushuntiraman. Ko'ryapsizlar, uy umuman yaxshi. Bitta mana shu devorni olish kerak, va narigi tomonni, bu tomoniga qo'shib olish kerak. Shunda birinchi etajimiz o'zida bitta dush qo'yaman. Qo'shib olsa, shunday kirishdan katta zal bo'ladi, qoladi. Basementdan oldin yuqori qavatlarni ko'rsatmoqchiman. Bu yerda kladovkasi bor. Code closet deydi. Mana bu yerda katta qandil qo'yilsa, o'zi zo'r bo'ladi. Mana zal, keyingina nima, koridorcha. Birinchi bedroom. Birinchi bedroom. Mana bunaqa qubbali qilib chiqizilgan. Hammasi pod zakaz qilingan ekanda, klozetlar razmeri katta, zo'r. Bu yerga laundry qo'yish mumkin. Mana laundryning o'ziga ham joy katta qilingan. Ustma-ust laundry qo'yilsa, bemalol yonini shkaf qilsa bo'ladi. Birinchi общий vannamiz. Holatlari yaxshi, zo'r. Akkuratniy. Bu yerda bo'lsa, ikkinchi detskiy. Buni ham razmeri katta, akkuratniy, yomon emas. Eng kichkina xona shu bo'lyapti. Closet. Dal shu yerga bo'lsak, mana masterga kiradigan eshik. Master ancha katta. O'zlariga moslashtirib masterni katta qilgan ekan. Zo'r. Wow. Masterda o'zida bahaybat vanna bor. Vobshe katta. Mana bunaqa double sink qo'yilgan. Bu yerda mana jakuzilik tub. Mana bu dush. Kafelari zo'r. Hamma narsa tayyor. Kirish kerak, yashash kerak. Faqat living roomda boyagi ishni qilish kerak, tamom. Mana bu yerda closet bor. Walk-in closet. Zo'r. Bu nima orqaga qaragan, qo'shnimda Rossiyani yaxshi. Keyin kazo-kazolar turadigan normalniy mahalla. O'sha bilinib turibdi. Demak, yuqori qavatda o'zida 3 ta xona ko'rdik, laundry ko'rdik, keyin 2 ta vanna ko'rdik. Kirilishlar mana baland shiftlari. Zo'r. Bu hali hammasi emas. Side unit, ya'ni studio apartmentdan tashqari bu yerda basement bilan garaj ham bor. Uni ham sekin hozir ko'rsatamiz. Bitta mana shu devorni olib tashlasak, shunaqa katta zal bo'ladi, ana shu yoqqacha. Vobshe udar bo'ladi-da, vobshe zo'r bo'ladi. Shu bilan uyimizda katta ikkita zal bo'ladi. U yoqda family room bo'ladi, oshxona, gap bo'lishi mumkin emas. Hozir pastni ko'rsatamiz. Pastlari ham yaxshi, zax emas. Zax bo'lsa bittada bilinadi. Kafel qilingan o'zlari uchun. Bu yerda mana mashina qo'yib qo'yishingiz uchun garaj. Garaj ham polni tugatilgan. Mana devorlar, shedbeklar hammasi qilingan, zo'r. Shifti juda ham baland, eng muhimi shifti baland. Bu nimasi? Boileri, mana bunaqa water heaterlari ikkitalik qo'yilgan, zo'r. Dальше ketamiz. Bu yerda yana bitta kladovka va bu yerda yana bitta zal qilingan. Ko'ryapsizlar? Zal. Zo'r. Mana shuni orqasi, devorning orqasi bitta nima, studiocha. Xohlasangiz studioga mana uni qo'shib olasiz. Mana shu soqqali eshitmoqchi edim. Agar endi to'g'ri bir xil noqonuniy deyish mumkin, lekin mana bu bitta eshik ochib bersa, bu yog'i bedroom bo'ladi, qoladi. Mana bu o'zingizga bitta eshik qo'yasiz, bo'ldi. Tamom. It's great.
keyin kattaroq pulga berish mumkin. Agar sizga basement kerak bo'lmasa, faqat siz garaj qismini olib qolasiz, mana zinapoyadan tushasiz. Bunaqa o'rtoqlar, bu uy bo'yicha savollar bo'lsa, aloqaga chiqinglar. 1.250.000 deyapti. 14-yil qurilgan uy. Menga planirovkasi chestna yoqdi. Faqat mana shu joyni qo'shish kerak. Qo'shsa, xudo xolasa, mana shu devorni olib tashlasak, katta shunaqa guest room bo'ladi. Bu family room bo'ladi. Balki bu devor qovuradi. Bu devor qoladi. Yomon emas. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar.